İmam Buhari rivayetleri de Ebu Sa'id'in el-Hudri'den rivayet kılınadı ki radiyallahu anhu bir neçe münafıklar Resul sallallahu aleyhi ve sellem'nin devirlerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birar bir gazatke çıksalar kalışardı. Türlü bahanelerini körsatıp kalışardı. Ve hursan buluşardılar ki bu gazattan kalgenlikleri bilen kuvanışardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gazattan kayıtıp gelgenlerden kigin özür bayan kılışıp kasemler içerdi. Ve kılmagen derseleri bilen mahtalinişlik bileni hahleşerdi. Mene şunda şu ayet nazil buldu. لَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ يَفْرَحُونَ بِمَا اَتَوْا وَيُحِبُّونَ اَنْ يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا فَلَا تَحْسَبَنَّهُمْ بِمَفَازَةٍ مِنَ الْعَذَابِ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ Kılgen işleri bilen kuvanıp, kılmagen işleri bilen maktalın işliğini, yakış görgen kişilerini azaptan kutulgen de güman kılmayın. Ularga alamlantiruvchi azob bordir. Masala tarixiy bir masalaga bog'liq bo'lsa ham, hayotda shunday kishilarning hammalarini bir turi bo'ladi. Hozirgi aytilgan oyatni turidagi bo'lgan kishilar juda ko'pchilikni tashkil qiladi. Alloh subhanahu va taolo shunday kishilardan bo'lib qolishlikdan Alloh panoh bersin. Agar bir islomiy harakat, islomiy bir xizmat bo'ladigan bo'lsa, shunga labbay deyuvchi kishilar bo'lsa-yu, bular mag'lub bo'lib qolishsa, bu bahona bilan qolgan kishilar darro o'zlarining faylasufligini boshlashadi. O'zlariga tajribakorlik, aqllilik, bizda mana shunday shoshmasdan fikrlashlik bor deyishadi. Agar shu islomiy xizmat bilan biror bir og'ir ishni bajaruvchi kishilar g'alabaga erishsa, foydalar ko'rishsa, ular ham orqada qolganligidan xijolat bo'lishlikni o'rniga biz bu yerda turganimiz bilan maslahatni biz berib turganmiz deyishadi. Bu ishni zimdan biz bajarganmiz deydi. Agar mag'lub bo'lgan bo'lsa, mana bizi so'zimizga kirmaganligi uchun mana shunday boshlarga musibat tushdi, deb faylasuflikni boshlaydi. Qilmagan ishlari bilan maqtalinadigan kishilar, ha ishlar kichkina bo'lsin, ha katta bo'lsin, har bir jamoada bo'ladi birodarlar. Go'yonki Qur'on tamsil qilayotganda qo'rqasizki, men shu kishilardan emasmikinman deb. Uyda biror bir ish bo'lsa, hatto yosh bolalarda ham bu ta'sir bo'ladi. Biror bir yaxshi ish bajarilgan bo'lsa, bu ishni kim bajardi deb uyni egasi ota shunga rahmatlar e'lon qiladigan bo'lsa, qilmagan kishilar ham o'zini chetda turmaganligini, qandaydir shu ishga suqulib borganligini bildirishlikka harakat qiladi. Har bir jamoada shunday harakat bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bir yerda ustamonlik bilan qutulganligiga siz qutulib ketayotganligini ko'rib deb Rasul sallallohu alayhi va sallamga Alloh subhanahu va taolo xitob qilyaptiki, oldingizga uzoq muddatli joylarga jihodga ketayotgan vaqtingizda munofiqlar kelib uzr aytishib, keyin qolgandan keyin ular ham o'zlarining shunday bu harakatda hissalari borligini e'lon qilganda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qalbi muboraklari ham ba'zi vaqtlarda alamlangan bo'lsa, ki bular menga yolg'on uzr aytib ham qutulishib yana qilganlar qatorida yurishibdi degan vaqtda insonning qalbi ranjiydi bunday kishilardan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ham qalbi muboraklari ranjib, bular qutulib qolyapti degan narsa kelgan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo o'zlarining qilgan yomon ishlari bilan quvonib, biror bir yaxshi ish natija bo'lib qolsa, qilmagan ishlari bilan
maqtalanishligini yaxshi ko'rgan kishilarni azobdan qutulgan deb gumon qilmang. Ular azobdan hargiz qutulmaydi, oxiratda azobdan. Ularga alamlantiruvchi azob bor. Alloh subhanahu va taolo qodir zotdir. Valillahi mulku samavati val ard. Vallohu ala kulli shay'in qodir. Koinotu yerning egasi, mulki Allohning mulki, Allohning o'ziga xos. Alloh har bir narsaga qodirdir. Bunday qudratli zotdan kishilar bahona qilib qutila olmaydi.